Ya'ni o'sha Humoyunga o'tishingizga sizga nima xalaqit beryapti? Nega sanaymiz? Qo'rqlanish, keyin hayajonlanish, keyin qo'rqish nimadandir? O'sha qo'rquvingiz asosan nimadan? Itdanmi, chayondanmi yoki insonlardan? O'zi haqiqiy qo'rquv bu chayondan, itdan, bu alkashdan, lekin Odamlardan shundoq gapirishda muammo bo'lib nima qilib qoladi, muammo. Shundoq ko'ziga nima qilib turadi, qarab. Da. O'shanda shundoq nima qiladi? Jo'gizda. Da, yopiladi. Demak, sizni haqiqiy qo'rquvingiz o'sha, shundaymi? Da, shunaqa. Siz 4-5 yoshli maza qilib gapirib yurgan paytlaringizni eslay olasizmi? Yo'q. Shu holatdan qutulishi xohlaysizmi, Humoyun o'zi? Albatta. Siz bu boladan olib tashlashingiz kerak bo'lgan narsalar juda ham ko'p. Birinchi o'rinda hayajon, qo'rquv, ishonchsizlik, kamiki duduqlanish. Ana shularni u boladan yechib olsangiz, ya'ni o'sha liboslarni olsangiz, u bola siz ko'ra boshlaysiz oynada o'zingiz xohlagan yangi bersangiz. Bitta narsa qoldi, ummatgacha shuni topdi va turqidi. Boshqa tilda ayt deyishardi o'zbeklarimiz o'zini yurtida.